Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sizlar MSP bugun kanaldasiz. Va mana bu kanalda sal xatolik bor ekan. Nima xatolik desanglar, videolarni sananglar nechta? Ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta, to'g'rimi? Lekin mana bu yerda nimaga подписчик orqasida 8 ta video turibdi? Ishonmasanglar, kirib sizlar ham tekshirib ko'rishinglar mumkin. Mana bu yerda 8 video ko'rsatyapti. Mana bu yerda 6 ta, hop, 7 ta video. Qanaqa jinnilik? Kimdir menga tushuntirib bera oladimi? Jallod! Tushuntirib beringlar menga. Qani bu yerda 8-video? Qani deyapman? Qani? Наглый aldashgan bizani. Ishonmanglar bunaqalarga. Подписка bosmanglar, menga bosinglar undan.